Xudo xohlasa, bugun Qumtuyada ishlar tugatdik, zakazlar tarqatyapmiz. Zakazlar kesib, tayinlab, Xudo xohlasa, mana Farg'onadagi filialimizda aviatovkalarni qilib tayinlayapmiz. Mana качественный Samarqand toza paxta poliesterlik ilomidan oldi klientlar. Shularni оверловка larni qilib kesib keldi joyda, оверловка larni qilib, hozir olib borib, chiroyli qilib solib beramiz. Men videosini chiqaramiz. Xudo xohlasa, mana zakazlar tayinlanyapti. Mana tayinlashyapti chiroyli qilib оверловка lar. O'tgan kelaverasizlar, Farg'onada оптом suvni oldida. Shu bolalar doimiy shu yerda bo'ladi. Bemalol kelib, ilonlar bo'lsa kirib, xarid qilishlari mumkin. Telefon chiroyli qilib beriladi. Yuzga ketdilar. Yo'llarda.